Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Assalamu alaikum aziz abonacılarım. Sizler bilen Kamine, Cesurbek Jabbarov. Bugün 29 Mart 2021 yıl. Bulungur tümanı, Bulungur şahri. Musafir yurtta yürgen yurttaşlarımız, hamşaharlarımızdı. İltimaslar gibi binaen Bulungur tümanı, Bulungur şahrını Samarkand mahalle fukaralar yığınında joylaşken Yangi Tong köçəsi, hazırgi nomi Yangi Tong köçəsi, eski nomi isə Ulitsa Komsomolskiy bo'lgan köçəni videoga olayapman. Avvalambor barchalaringizdan videoni olinayotgan vaqti, ya'ni kechqurungi paytga to'g'ri kelib qolgani uchun yomg'irli havoga kamera obyektivkalarga uncha yaxshi tushmayotgan bo'lishi mumkin. Video tasvirlari uncha tiniq bo'lmasligi mumkin. Videoni olinayotgan vaqti va sifati uchun oldindan barchangizdan uzr so'rab qo'yaman. Albatta meni kanalimni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aziz obunachilarim, hurmatli podpischiklarim, barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. İnşallah Özbekistan'a sağ salamat kaydınıza yakınlarınız bağırıyla. Дорогие мои подписчики, здравствуйте, всем салам алейкум. С вами я, Джасурбек Джабаров. Вот сегодня 29 марта 2021 год. Самаркандский область, Булунгурский район, город Булунгур, Самаркандский махалля, улица Старый, улица под названием Старый именем, улица Комсомольская. Сейчас называется Янги Тонг. Вот мои дорогие подписчики. За ваши просьбы я снимаю видео. Тех, которые люди просили про улицы Булунгурского района, улица Комсомольской. Вот старая улица Комсомольской. Ближе Ташкентской трассе, с рядом сторону, один сторону Ташкентской. А второй стороны Самаркандской. Мои дорогие подписчики, за вас снимаю видео. Не жалейте лайки. Если нравится видео, ставьте лайки. Пишите комментарии. Не стесняйтесь, все бесплатно. Не жалейте всего одну минуту время. И ставьте лайки, пишите комментарии. Пишите еще, какие улицы, какие булунгурских места хотите видеть, смотреть. Тех, которые люди раньше жили в Булунгурском районе. Раньше назывался наш городок Красногвардейск. Сейчас тоже, если через предложение погоды пробивайте погоды Булунгурского района, выходит под именем Красногвардейск. Город Красногвардейск так выходит. А не Булунгур, а выходит Красногвардейск. Район Красногвардейск, Булунгур Красногвардейск. Так что, мои дорогие подписчики, вот заради вас я после работы уделяю свое время после работы и стараюсь, чтобы снимать для вас качественные видео. Тех, которые вместе вы просили, скучаете. Оп, аз абоначларым. Сураганлар үчүн ошо Булунгур туманы Самарканд махалла фукаралар йыгыны Yangi Tong ko'chasi, eski Komsomolskiy ko'chada yashaganlar bo'lsa,
Mana shu ko'chalarda. Ayni damda ham yashab, lekin hozir musofir yurtda chekida ishlab yurgan hamyurtlarimiz, ham shaharlarimiz. Sizlar talablaringizga binoan Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahrini Samarqand mahalla fuqarolar yig'inining yangi tong ko'chasi hozirgi nomi. Eski nomi esa Ulitsa Komsomolskiydi. Hozir men ko'chani videoga olishni Samarqand mahallasining Tashkentskiy trassa, ya'ni Samarqand mahallasining qabriston tarafdan kirib keladigan ko'cha tarafdan boshlab oldim videoni. Va endi bu ko'chani yakuniy tarafi Zagrzinyan ko'chasiga kelib to'xtaydi, Masjid ko'chadagi kelib. O'rtada Sharof Rashidov ko'chasi bilan ham kesishib o'tadi. Zarda o'zgarishlar katta juda ham. Yangi imoratlar, yangi uylar qurilyapti. Az bulungurluk yurttaşlarım, azizlarım. Kanalga abone bo'lishni unutmangizlar. Qizil rang bilan yozilgan qizil rangni o'zbek tilida bo'lsa, agar YouTube prilojeniyangizni nastroykasi obuna degan joyda bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, kanalimga podpisatsiya bo'lgan bo'lasiz, obuna bo'lgan bo'lasiz. Va keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sizlarga uvodimlenib boradi SMS bo'lib. Hech qanaqa pul ketmaydi. İnternetinizde megabaytlari ko'p bo'lsa, bez limit bo'lsa yoki Wi-Fi'da bo'lsangiz yoki oddiy Rossiyada yurganlarim hammasiniki bez limit bo'ladi bilaman. O'zim ham chunki ishlaganman, yurganman. Bemalol podpisatsiyani bosib, kolokolchikni bosib qo'yingizlar, чтобы следующий раз keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun. Va shu qatorda Odnoklassnikka kirsalaringiz, Jasurbek Jabarov deb yozsalaringiz, meni ofitsialniy saytim ham chiqadi. 2000 dan oshiq druziyasi bor. Jasurbek Jabarov fonda qora kostyum urkida turgan rasmim bor, sochim o'sgan holatdagi. O'sha profil meniki. YouTube'ga qo'ygan hamma videolarim Odnoklassnikdagi profilimga ham joylashtirib boraman navbati bilan. İnşallah bulunurdu. Yana qolgan ko'p ba'zi bir ko'chalarni tugatgandan keyin nasib qilsa asta-sekin Bulung'ur tumanining Oqtepa mol bozorlarini ham videoga olishni boshlayman asta-sekin. Stroy material, qurilish mollarini, narx-navolarini ham video qilib chiqishga harakat qilaman. İnşallah nasib qilsa. Faqat sabr qilib turasizlar. Navbat bilan navbati bilan video qilib chiqaraman. Asta sekin keyinchalik etap bilan ziyoratgoh joylarda ham Samarqand shahri shohi Zinda Hazrati Davud Buxorolarga, inshaalloh Xorazm, Toshkent, Imom Ali Buxoriy, Xo'ja Ismoil taraflarga, barcha O'zbekiston Respublikasida joylashgan ziyoratgoh joylarda borib videoga olib, video rolik chiqishga harakat qilaman. Hozircha kanalimga faqatgina Bulung'urdi temasi bo'yicha Bulung'urdi, Bulung'ur shahrimizda ko'chalarni videoga olayapman. Aziz hamyurtlarim, hamshaharlarim, bulung'urliklar, zeminaklar, yurtdoshlar, qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlangizlar. Tasodifan YouTube'da mana shu kanalni ko'rib qolib, video roliklarni ko'rib borayotgan ham yurtlarimiz, ham shaharlarimiz. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmangizlar. Video yoqsa like bosing, kommentariya qoldiring. O'z fikr mulohazalaringizni. Mana asta-sekin
Yangiton ko'chasini, Samarqand mahalla fuqarolar yig'ini Yangiton ko'chasini, eski Ulyusa Komsomolskiy ko'chasini, hozirgi Sharof Rashidov ko'chasi bilan Most ko'chasi bilan tutash ko'chadan kesib o'tilayotgan joyi Samarqand mahallasini Toshkent trassasiga olib chiqadigan savdo tarafga Orom Cafe Carbon Cafe tarafiga olib chiqadigan taraflar. Ana bu esa Most taraf. Bugun shahrga qarab kirish tarafi. Ana aziz obunachilarim. Samarqand mahallasidan Ulug'bek mahallasi tarafga qarab o'tdim. Endi Ulyusa Komsomolskiyning yarmi tarafi, Yangiton ko'chasining yarmi tarafi Samarqand mahallasiga qarar ekan, yarmi tarafi Ulug'bek mahallasiga qarar ekan. Mana asta-sekin ko'chaning ikkinchi qismi tarafiga o'tdim. Aytishlaricha ko'chani asfalt qilamiz deb shag'al tosh to'ktirgan ekanmish. Men o'tgan safar ham ko'rdim, bu narsalar aytib o'tdim. Bunaqa tuproq aralashtirilgan ichida shag'al yo'q deyarli, shag'al bu tuproqdan iborat bo'lgan uyumlarni olib kelib to'kib tashlagan. Pod asfalt tagidan ko'chani yuzini to'g'irlab, keyin ustidan asfalt tortamiz degan. Bizlarni bulung'urimizda yo'l ta'mirlash ishlari bilan shug'ullanadigan tashkilot, ya'ni idora Daradildagi ishlayotgan kim rahbarlarmi, xodimlarmi? Nima bilishmaydimi? Asfalt tagidan faqat maydalangan shag'al toshni, shebenka deydi ruschasiga, maydalangan hamnaqa shag'al toshni zavoddan kesib chiqarilgan monolit imoratlar seysmopoyezd ichiga ishlatiladigan mayda shag'al toshlardan iborat bo'lgan shag'al uyini mana buni mana shunaqa to'ktirish kerak edi asli o'zi, lekin olib kelib ko'chani chuqur joylariga tuproqdan 90% tuproqdan iborat bo'lgan aytilishi shag'al tosh bo'lgan uyumlarni olib kelib to'kib tashlashgan. Mana ko'chani ahvol, ko'chani ta'mirlaymiz deb naоборот aksincha balota qilib berishibdi ayrim joylar. Maqsad kimnidir shaxsan kritikovat qilishdan emas, obod bo'lgan ko'chalarni faol fuqaro sifatida o'zimni erkin fikrimdan kelib chiqqan holda obod ko'chalar obod ko'cha deyman, obod bo'lmagan ko'chalar deyman. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining, ya'ni bosh qonunimiz, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 29-chi moddasida har bir fuqaro erkin fikrlash, erkin so'zlash va e'tiqod erkinligiga ega degan huquq belgilab o'tilgan. Shu 29-chi moddada keltirilgan huquqimdan foydalangan holda aytib o'tdim. Bu gaplar hech qanaqa politikaga qarshi emas. Siyosatga qarshi borayotganim yo'q. Astag'firulloh. Lekin ba'zi bir ko'chalarda albatta kamchiliklarni aytib o'tish kerak.
balki bu videolarda trendga chiqib ko'tarilib tegishli joylarga yetib boraman degancha Bulung'ur tumanining hokimi ham almashib ketadi, 100% bo'lgan gap. Prokuror ham almashib ketadi, ichki ishlar ham almashib ketadi. Soliqni boshlig'i ham almashib ketadi. Hamma ishchi guruh rahbar xodimlari 100% almashib ketadi. Bu video ko'tarilib tegishli joyga boraman, bu ko'chalar obod bo'laman degancha. Xo'sh. Aziz obunachilarim. Aziz hamyurtlarim. Video agar ma'qul kelsa, videoga bittadan like bosib, kommentariya qoldiringiz. Ulitsa Komsomolskiy. Hozirgi vaqtda Yangi tong deb nomlangan ko'cha. Aziz obunachilarim, huzur. Kamera siltani yaptı, video tınık olunmay yaptı çünkü yollarınca yakışmaz. Yol terip yürüyüşe doğru geliyordu. Kullas kalan bana Komsomolskiy, Ulitsa Komsomolskiy. Samarqand mahalle fuqarolar yığını ve Ulug'bek mahalle fuqarolar yığını bilen ortadaki köçe Komsomolskiy, Yangi tong köçesi. Ulitsa Komsomolskiyda tepalik bor ekan. Chamasi 14-15 sutka yerda egallagan. Tepalikda o'rtasida qabr bor ekan. Qabr to'g'risida ma'lumotga ega emasman. 3ta qabr bor ekan. Ulitsa Komsomolskiyda. Bu yerdan hech kim foydalanmasa kerak menimcha. Assalomu alaykum, yaxshisiz. Aziz obunachilarim. Komsomolskiy ko'chasidan hozirgi Yangi tong ko'chasidan mana asfalt. Standart asfalt boshlanayotgan joy. Mana Ulitsa Komsomolskiy Zagrodinyan ko'chasiga kelib tutashayotgan joydan mana asfalt boshlanayapti. Dars uyog'i yo'q, ichki ko'chadan. Ko'chalar asfalt emas, to'g'ri emas. Yo'q, yo'q deb turib men hamma yukni men davlatga yoki hokimiyatga tashlayotganim yo'q. Albatta, mahalla fuqarolar yig'ini raisini tashabbusi bilan mana shu ko'chada yashovchi aholini yig'ib turib, hammasini o'rtada bir ma'lum miqdorda bir hech bo'lmasa mana shu ko'chani ta'mirlanishiga ketadigan 150% mablag'da, hech bo'lmasa 30% mablag'da qisman bo'lsa ham o'rtaga yig'ib tayyorlashsa, qolgan 50-70%ni davlat o'zi ko'targan holda mana shu ko'chani tekisroq qilib ta'mirlab bersa bo'ladi. Aziz obunachilarim, Ulitsa Komsomolskiy tugadi, ko'chasi Yangi tong ko'chasi. Mana Zagrodinyasining ko'chasiga. Chap qo'l tomonidan chap qo'l tomonda mana bu yerda Zagrodinyadan qabul qilish idorasi. Ulitsa Komsomolskiy tugadi. Dalshi chap qo'l tarafdan Bulung'ur ichkariga kirib ketiladi. Beres tomondan. Bu tomonga qarab yo'l yo'q, qarama-qarshi dvigatel bo'ladi. Bu Shohbekat taraf, Most ko'chasiga kirib ketiladi. Taraf ise Toshkentskiy trassaga olib chiqadigan yo'l. O'ng qo'l tarafidan chiqib ketiladi. Oldin shu Toshkentskiy trassaga chiqqanda o'ng qo'l tarafda Shohbekat bor edi, hali ham bor, yaxshi ta'mirlangan, chiroyli. O'sha Shohbekatni to'g'raydan Samarqand shaharga qarab razvorot bor edi. U razvorot hozir ko'chirilgan. Shu mahallani qabristonga o'tkazilib, zapravka, metan zapravkadan o'tkazilib,
G'alaba tarafga yaqinroq joydan borib, razvorot joy belgilangan. Azobunachilarim, agar video yoqqan bo'lsa, video kimga ma'qul kelgan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariya yozib qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Kanalimga YouTube'dan tasodifan kirib qolgan videolarni ko'rib qolgan aziz yurtdoshlarimiz, hamyurtlarimiz, bulung'urliklar, zemlyaklar, kanalga podpisasi bo'lishni unutmaymiz, kommentariya yozishni unutmaymiz. Bulung'urliklar bo'lsa, bulung'urliklarga ham ijtimoiy tarmoqlardan tarqatib, podelitsiya qilib qo'yamiz. Hurmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat.